Salom berdik qadrli do'stlar, sizlar bilan Farzitkay. Bugungi video juda qiziqarli bo'ladi. Michael Bay olamda qancha avtobotlar tirik qoldi-yu qanchasi o'ldi? Bu haqida ko'pchilik aniq bilmaydi. Keling bu tushunmovchilikni to'g'rilaymiz va bu videoda qaysi avtobotlar tirik qoldi-yu qaysilari o'lgani haqida gaplashamiz. Videoni boshlashdan oldin esa videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Optimus Prime tirik. Yakuniy jangdan keyin Optimus va qolgan avtobotlar Cybertron'ni qayta tiklash uchun o'z uylariga qaytib ketishdi. Bumblebee tirik. Bumblebee Optimusning haqiqiy o'rinbosariga aylandi. So'nggi filmda Optimus yo'q paytda juda ko'p ishlar qildi. Xastani topishga yordam berdi, hatto Optimusga qarshi mardonavor jang olib bordi. Uning ovozi Optimusni qaytishga yordam berdi. Yakuniy jangdan keyin u ham avtobotlar bilan uyiga qaytib ketgan. Hot Rod holati tirik. Hot Rod avtobotlarga oxirgi qismda qo'shilgan. Shunga qaramay u ham odamlarga va avtobotlarga katta yordam berdi. Yakuniy jangdan keyin u ham Cybertron'ga qaytib ketgan. Cogman holati tirik. Bumblebee Nitro Zeus'ni o'ldirgandan keyin Cogman uning tanasini olgan. Shundan keyin u qayerga ketganini hech kim bilmaydi. Drift tirik. U Lockdown kemasini avtobotlarni yerdan Cybertron'ga olib borish uchun ishlatadi. Yakuniy jangda u asosan qatnashmagan, lekin tirik va u ham uyiga qaytib ketgan. Crosshairs tirik. U ham yakuniy jangda qatnashgan. Jangdan keyin qolgan avtobotlar bilan sayyorani qayta tiklash ilinjida ortga qaytib ketgan. Squeaks holati tirik. U odamlar bilan yaxshi munosabat o'rnatgani uchun yerda qolishga qaror qilgan. Grimlock va boshqa dinobotlar hammasi tirik. Faqat ularning aniq joyi ma'lum emas. Ular ham avtobotlar bilan Cybertron'ga qaytib ketishdimi yoki yerda qolishdimi? Bunisi aniq emas. Menimcha ular ham o'z uylariga qaytib ketishgan. Willy holati tirik. Willy yakuniy jangda katta akalarning jangiga aralashmadi, ammo u Kate'ning qarorgohida edi. Demak, u yakuniy jang paytida Lockdown kemasida bo'lgan. Death Raider holati tirik. Avtobotlarga ehtiyot qismlar yetkazib beruvchi yaqin do'st. Aynan u avtobotlarga Lockdown kemasini topib bergan. Ehtimol u ham o'z uyiga qaytib ketgan. Topsin holati tirik. U Wreckerlardan biri edi, ammo hukumat ularni ovlay boshlaganda u Kubaga ketgan va o'sha yerda agent Sims bilan birga tinch hayot kechiryapti. Kenopi o'lgan. U xarobalar orasida yashiringan edi, ammo bolalarning suhbati sababli dron uni payqaydi va o'ldiradi. Bulldog tirik. Ayni paytda Angliyada va nafaqada dam olyapti, sababi endi u juda qari. Trench holati noma'lum. U Decepticonlarni to'xtatib turish uchun qoladi, lekin shundan keyin uni hech kim ko'rmagan. Leytenant tirik. U so'nggi Ritzerda Amerikadan Kate va Bumblebee'ni olib keladi. Keyinroq maxsus kuchlarga qarshi turaman deb joydan yiqilib tushadi. Nautica holati tirik. U ulkan suv osti kemasiga aylangan. Uni so'nggi bor Optimusni ta'qib qilayotganda ko'rish mumkin. Yakuniy voqealardan keyin u tirik qolgan va okeanning qayerdadir suzib yuribdi. Ratchet holati o'lgan. Shaxsan men Ratchet Transformerlar olamidan nohaq o'lib ketgan deb o'ylayman. Ratchet Optimusning xabarini olgach odamlar bilan aloqani uzadi, ammo uni topishadi va oyog'idan yaralashadi. Keyin Lockdown kelib bundan Optimusni qayerdaligini so'raydi, ammo Ratchet Optimusga sodiq qoladi. Litwood holati o'ldirilgan. Litwood avtobotlarga Chicagodagi jangda katta yordam bergan. Optimusga troslardan ozod bo'lishga ham yordam berdi, lekin Chicago voqealaridan keyin odamlar unga xiyonat qilib uni o'ldirishgan. Uning o'ldirilish sahnasi Kate qo'lga kiritgan dronlardan topilgan. Brains qirg'in davri voqealaridan keyin u ham avtobotlar bilan birga yashaydi, ammo bizga ko'rinmagan. Sentinel Prime o'lgan. Sentinel Optimus Prime tomonidan o'ldirilgan. Chicago voqealaridan keyin Sentinelning tanasi KCI tomonidan olib ketilgan va uning tanasi ham maydalangan. Ironhide o'lgan. Ironhide'ni orqasidan pichoq urishdi. Sababi jangda u juda kuchli edi. Uni Sentinel Prime zanglatuvchi o'qi bilan otgan. U joyda zanglab ketgan va uni qayta tiklashning iloji yo'q edi. Sideswipe holati o'lgan. Sideswipe qanday o'lgani haqida ma'lumot yo'q, ammo shunisi ma'lumki, uni ham o'lim shamoli guruhi ta'qib etgan. Mirage yoki Dino holati noma'lum. Birinchisi u Lockdown tomonidan o'ldirilgan, sababi Lockdown kemasida qizil robotning qismlari bor. Ikkinchisi esa tirik, sababi 5-qism boshida mana bu yerda qo'lida qilichi bor robotni ko'rish mumkin. Faqat Miragening qo'lida qilichlari bor edi. Wheeljack o'lgan. Uni Barricade asirga tushgan paytda otib tashlagan. Roadbuster holati noaniq. Odamlar avtobotlarni ovlay boshlagan paytdan keyin uni hech kim ko'rmagan. Aftidan u qochishga ulgurgan va Kuba kabi transformerlarga ochiq mamlakatlarda yashaydi.
Skids va Mudflap holatlari bo'lgan. Sentinel Ironhide'ni o'ldirgan paytda bu ikki egizak Bumblebee'ni himoya qilishga urinishadi, ammo Sentinel ularni ham o'ldiradi. Jetfire hamma bilganidek, u Optimusni kuchli bo'lishi uchun o'zini qurbon qildi. Artie, u ham o'lgan, uni TFK askarlari o'ldirgan. Elita 1 Misrdagi jang paytida Decepticonlar tomonidan o'ldirilgan. Chromia, uni ham Misrdagi jangdan keyin ko'rmadik. Uni qayerda ekanligi haqida ma'lumot ham yo'q. Jolt holati o'lgan. Biz uni ikkinchi qismdan keyin ko'rmadik. Uni fonda o'ldirib yuborishgan. Komiks ham buni tasdiqlaydi. Uni Shockwave o'ldirgan. So'nggi Riddlerda uning boshi devorga tushirilgan edi. Jazz, uni hammadan birinchi bo'lib o'ldirib yuborishdi. Menga bu juda g'alati tuyulgan. U juda tez o'ldi va Optimusning ko'z oldida. Optimus bu holatga reaksiya bildirmaydi. Uni o'limi haqida esa film oxirida eslashadi. Do'stlar, bugungi video shulardan iborat edi. Agar video yoqqan bo'lsa, videoga like bosing. Video 5000 ta like yig'sa, xuddi shunday Decepticonlar haqida ham video qilaman. Ekrandagi karta raqamlariga donat qilgan holda esa meni qo'llab-quvvatlashingiz mumkin. Keyingi videolarda uchrashguncha do'stlar.